Assalomu alaykum do'stlar, qalay zo'rmi sizlar, ishlaringiz zo'rmi, nazaringiz zo'rmi? Hozir bir soatmi, bir yarim soat oldinlar bitta video ko'rib qoldim. Mana tog'i video chiqaribdi, bundan necha bir ikki oy oldin bir video chiqargandik, o'sha videoga yordam so'rab video qilgandik. Hozir ham bitta video ko'rib qoldim, bir qizchani yordam so'rab o'rtog'imga nima qilgan ekan, o'sha videoni hozir qo'yib beraman. Kimda kim agar qo'lidan nimaydir yordam kelsa, o'sha yordam qilishlaringizni so'rab qolardi. Kuch birlikda deydilar Rustam Rahmonov. Shundayda undan keyin bir onaxon, bir opamiz men bilan bog'lanib, u kishini qizginasiga yordam berishimni so'radilar. U qizginani avvalgi rasmlari va hozirgi rasmdagi ahvolini, hozirgi imoda gaplashganimdagi ahvolini yoki video rolikdagi ahvolini ko'rganimdan keyin menda bir savol tug'ildi. Akmal, qo'lingdan keladi yordam berish, nega endi yordam bermas ekansan degan bir savol tug'ildi. Albatta do'stlar, u qizginaga yordam berish uchun men sizlarga tayangan holdaman. O'zimda bir shijoat paydo bo'ldi. Azizlar, hozir men sizlarga o'sha onamizning gaplarini, o'sha qizginani ahvolini ko'rsataman. Qo'llaringizdan kelgancha Alloh yo'lida moddiy tarafdan yordam berib, o'sha qizginani hayotga qaytarishda ozgina bo'lsa-da o'zingizni hissangizdan qo'shishingizni so'rab qolaman. Agarda moddiy tarafdan yordam bera olmasangiz, albatta ushbu videorolikka bitta likingizni ayamang va kommentariyada shu mashhur singlimizni hayoti uchun, sog'ligi uchun o'zingizni yaxshi fikrlaringizni yozib qoldirishingizni so'rab qolaman do'stlar. Pastdagi rekvizitlar albatta o'zlariniki, o'zini o'sha qizginani akasini rekvizitlari azizlar. Xullas, marhamat, tomosha qiling, qo'ldan kelgancha yordamimizni ayamaylik do'stlar. Albatta kuch birlikda agar birlashsak hamma narsani yengib o'tamiz. Rahmat. Ikkala pochkasi ishlamaydi. Operatsiya qilish kerak. Iltimos, yordam berishingizni so'rayman. Buyuradi. Mendan qaytmasa, Allohdan qaytsa. Iltimos, yordam berishingizni. Videoyimiz yoqqanmasa like bosing, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qolishni unutmang, kanalimizga obuna bo'lishni ham.